Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, bu qashqbozlari. Mana bugun 2-aprel haftaning yakshanba kuni. Biz sizlarga Andijon viloyati Baliqchi tumanida joylashgan Baliqchi hayvon bozoridan yosh buqalarimizni narx-navolarini tanishtirib boramiz. Videoni yoqsa albatta laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasiz. Kanalimizni endi kuzatayotgan bo'lsangiz, o'ng tarafingizda podpisatsiya yoki obuna bo'ling degan knopka var, şunu bir metre bas, qo'ng'iroqchalar chalib qo'yasiz. Biz kirib ketgan videolar sizga birinchilardan yetib boradi. Bugun go'sht narxi 75 ming. Buqa go'shti 85 ming qo'y go'shti bo'ladi. Mana shu buqamiz salkam 5 minutdan bir savdosi bo'lyapti. Akamiz bermayapti, bu akamiz qo'shmayapti. Nech bo'lga chiqib ketdi? 1.9. 100 yetishmayapti ekan. 100. 100 bo'lsa ketadi mana shu buqam. Hop hop. Ketdik bo'lmasa. Ko'p-ko'plaridan nomerlarni olib qo'yishga harakat qilamiz. Bularni kilalarni bari yosh buqalar, kilalarni to'g'risi taxmin qila olmaymiz, chunki har xil o'sadigan variantdagi buqalarda qorasini kamroq ko'ramiz. Egalardan so'rab ko'ramiz, aytsa aytib ketamiz. Savdo qancha bo'ldi aka? 9 milyon 200 savdosi bo'ldi. Bo'ylari 1.25 yoni berdi. Bunisi qancha bo'ldi aka? 8 milyon 500. Formasi, buqasi bir xil bo'lgan akamiz. Nech pul? 16 berishyapti. Jupiga 16 million. Jupiga 16, 8 dan. Yonisicha yonis. Bozorda har narsa bo'lishi mumkin. Mana. Oldingizmi aka? Yo'q, yo'q, olinga yo'q. To'polangni ko'rib qo'rqib turibsiz kirgani. Hozir. Hozir soqtang mana mana suzar ekanda. Shovqinlanayotgan buqamizni ko'raychi. O'zingizga hech narsa qilmadimi? Yo'q, hech nima. Bo'ldi, hech narsa qilmaydi. Buni urmang aka, ursangiz qaysalana. Silab qo'ysangiz jim turadi. Bu mol deydi-yu. Nechi bo'lar ekan buqa? 9 million. 9 million. Aka nechi pulga ketdi? Voy aka. Nechi pul bo'ldi? Bunday sigirlar ham chiqqan ekan, biz ko'rmagan ekanmiz deydi. Ha, Marg'ilonda shunday kelinimiz bor ekan, biz ko'rmagan ekanmiz. Bu tarafga o'tsak akalar, bu tarafga o'tib olgan ekan. Endi o'tamiz mana shu yoqqa qaramaylanib. Hop hop. Qora panteralar qanchadan bo'ldi aka? 15 million beryapti. Qancha bo'ldi? Sotamiz endi. Tortishga. Qancha? 9 million 500. Boshing aylanib ketadi-yu bu yerda. Hop hop. Nechi pul bo'ldi? Yo'lga turib qolsang shuni chiqar ekanda. Nechi pul bo'lyapti akalar? 8 million savdosi bo'lyapti. Bo'yi 1.15 yuqori holatida. Mana. Zo'r ekan lekin. Qancha bo'ldi aka? 8. 8 deydi. Bu tarafga o'tmasak akalar uzr. Mana shu tarafga o'tib olaylik mana. Bemalol ko'rsatamiz. Hech kim alaq bermaydi. Polvon sizdanmi? Nechta? 3ta. Talg'irdan sariqqacha 3ta. Bo'yi 1.15, onasiniki balandroq 18 chiqib qoladi. Yoshi 1 yosh o'tgan ekan o'zi, 1.5 yoshga yetib qolgan. Puli qanchadan? Puli endi 9.5, 9, 10.5 kam bu. 9.5 o'rtadagi 9, 10.5. Nech pul oldingiz aka? 86 ana. Narx aytdingiz, savdosi qancha bo'ldi? Ya, savdosini aytdingizmi? Yo'q, narx aytdim, savdosi endi baholi. Nomerlar aytib yuboringchi. Nomerlar aytib qo'yamizmi? Nomerlar 94lik. 94lik. 303. 303. 46. Necha? 49-46. 49-46. Kodi? 94lik. 94lik. Akamizga aloqa ochib qo'yasiz. Savdolar zo'r ekan bu yerda, mana yosh buqalar tarafda. Mana shu yerda ham savdo bo'lyapti. Qaysin savdosi bo'lyapti akalar? Anov bilan ikkinchidagi. Puli qancha bo'lyapti?
16 berişdi. 16. Bo'ldi, bo'ldi. Lekin baro toza qirib. Tagi pas. Bo'yi 1.20 yoni berdi. Qaysidir bozorlarda baland qo'yadi, bu yerdan deb bo'lsa ekan. Mana. Polvon buqacha. Necha yil bo'layapti? 1 yoshdan o'tibdi, ha? 1 yoshdan o'tgan. 1.5 yoshga yetmagan lekin. Bo'yinda. Telefon nomeri beriladi. Ayting ekan nomerlar. 94 3:0 94 2:0 Nomer sotmaysizmi? Nomeram zakas ekan u. Kilaga qilib berasiz. Kechirib tushgan, 40dan beraveramiz kilaga. 40dan? Mana shunaqa boqmalar 40dan akamizga aloqa chiqarasiz. Aytganidan 5000 kam o'tib berasiz. Juda rasmiy. Nimasini? 35dan. Yo'q, 36. Qırk mı? Fakat 40. Eğittim, eğittim yok eken kanka. Eğitirler de satırlar diye eken. Oldu eke, bazar izi besen, şıkı bazı olsan, loka açık olur. İki benim şilem satırsam mı? Kaç siz oldu asmırı ötekele? Bir, dört. Fatır ötekele 9 milyondan. Törtte. Beşte. Beşte. Göz oğru. Bana, 9 milyondan. Ben şimdi kolağım soğudu asmırı. Boyları bürü. 20 sen tepara qoladi. Unaqasini o'lchaylar-da sizlardan bo'yini. Nimaga unaqasini? Ya bo'ldi, osqanda manaqini o'lchaydi. Hozir ko'ring, beraman shu issiq qora buqani. Yo, balandligini o'lchaymiz biz. Ya buni manaqda go'sht chiqadi, bag'ida nima chiqadi? Qo'ldan to'g'ri qilayman. Bo'ldi, hech bayal bunaqasini o'lchamaydi, bunaqasini o'lchaydi. Terini ham mana qilib o'lchaydi. Qancha bo'ladi shunda o'lchab bir aytib? Endi metrim yo'q o'zi. Odamdan necha bo'ladi har qalay? Akamiz ham kayfiyati zo'r odam ekan. Bo'ldi aka. Rasmga chiqarib yubormi? Sizni qotirib qo'yamiz dedi. O'zbekiston nima olib? O'zbekiston. O'zbekistondagi. Bo'lar ekan mana. Qirg'izistondagi, Tojikistondagi, Qozog'istondagi. Mana O'zbekistondagi. Shvedlardan. Haqiqiy mesni. Jaydari. Shvedlarimizdan. Puli qanchadan kam? 9 milliondan kam. Yo'q, bu yerda chiqarib olib yutdi. 9 milliondan bo'ldi? Savdo 8.5. Jami necha bosh? 5ta. 5ta akamizda bo'ladi. Xudo xolasa nomerlarni so'raymiz. Bersa 94lik 279 19. Ulug'bek. Qayerdan topamiz Ulug'bek aka? Yor bozor. Yor City. Nur City. Gap yo'q. Sizni ko'rmagan ekamiz oldin. Bo'ldi, akamiz tanib oldik Ulug'bek akamizni. Akasidanmi? Hop, 9da. Nechtasi sotdingiz? 4ta 5 ta sotildi ichida. 4 ta 5 ta sotilibdi. Ichidagilar sotilganlarni ko'rsatib yuboring. Turgan, mana-mana sotildi, mana sotildi. Pulini aytib yuboring. İşte 17 milyon 700 miyiz? 17 milyon 700. Arkada iki tane hemen ötük ödü. Yani arkada yenge beylengelleri. Rahmet Jones. Bu Navas bir dağlar giyem falan. Bo'ldi, o'zingiz yaxshimi? Ayyomlar bilan charchamay, ro'zalar tutyapsiz. Bo'ldi. Ikkalasini qancha dedingiz? 17.5 sotdi. 17.5. Bo'ldi, bo'ldi. 17.5ga mana ikkita buqamiz sotilibdi. Hop. Killalari o'lchanganmi akam? Yo'q, o'lchanmagan. Lekin 200 kg tepadi, 220 kg. Ha, 220 kg yonib. Yo'q, hozir 2ta 2ta qilib sotdik, hozir. Qaradigan qo'yib yuraverasizmi? Yo, tozaga qo'yaman biz. Endi buni tozaga to'g'ri kelmaydi. O'zingiz olib kelasizmi? Ha, o'zimiz olib kelamiz. Bo'ldi, birinchi qo'lag ankalamiz. Nomerni aytib qo'ying akam. 94lik. 94lik. 97. 97. 68. 68. 87. 87. Ishlarga omad. Aqol. Ya, tugab qopti. Bu tarafga o'tamiz endi. Qatorlar ko'p ekan. Hali turibdi, to'g'ri. Bo'lgan. 5 million 300 ming. Jaydari bu qachamiz mana. Savdosi bo'lyapti mana. 5 million turishi. O'zi 100 mingdan qo'shdi. Barakana. Ama kayfiyat ko'tarilmayapti. 100 qo'shing. Ama kimde hiç kayfiyat ko'tarilmayapti. 100 qo'shing. Bo'ldi mana. Bering endi ama aka. Bering, bering. Ko'rsatmasin. Savdolari bo'layotgan joydan. Akalar, qancha bo'layapti?
7 milyon 100 boyu bir 12 15 atrafı da 7 milyon 100 qunajlar da ham zo'ri keladi ekan. Xudo xolasa keyingi qismda qunajlarni bitta rasmiy olamizmi? Yo'q, yo'q. Necha pul bo'lyapti bu? Olyapman dedi-yu. 100 kam? 9 8. 8 100 kam. Ketib qoldi ya. Xo'p. Necha pul bo'ldi ekan bu qo? Bo'ldi aka. Kunjara yemayapti-yu bu buqangiz. Qancha? 7.5 kami. 7.5 kami bor. Hali kunjara yemagan buqamiz. Bo'yi ham 1.15 atrofida. Ozgina mehr kerak. Berib yorsa, esda qolsa katta buqa olib beray degan ekanda. Zo'r. Shuvet. Buni polvon ukamizda 3ta ekan, ana yoshlaridan. Navbatchilardan. Polvon nech bo'ldan? 7.5 bering. Ha? 7.5. 7 milyon 500'dan. Dur bir çay bu kadar ekan. Savdas kança buldu? Savdas. 6 milyon 250'den. Hop. Telefon numar var mı? Telefon numar. Aytingchi. 73. Numarınızı ayıp koyayım. 93'lik 6.30 ayting. 930. 930. 09. 04. 04. 99. 93'lik 90. 04 99. 30. 93'lik ekan mana. Yana bu qolarimiz. Nech puldan bo'lyapti? 7.5'dan. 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 Savdosi qancha bo'ldi? 6.5. Mana bola ekan, baqirib-baqirib gapirsa biz ham yaxshi eshitamiz. Zo'r. O'zingiz yaxshi. Qanday bu qolar? Yaxshi, yaxshi. Xo'sh, xo'sh. Mana. Shuni savdosi bo'lyapti ekan. Qancha bo'lyapti? 6 milyon 200. Ama akımız savda akıllı yaptı. Şurada tıkınca yiyken leken. Bana. Yürüyüşken bir kaniyat yok. Şurada çekilen genci o yiyken de ha. Ben şu ortada geledim bağlayıp koysa zor bulardı. Hop. Sizden mekan. Neç buldun mekan? 7.5'dan. 1 yaş buldun mu malı mı? 1 yaş bulmakken 7.5'dan. Ma palvan iş kaç oldu odası? 71. 7 milyon 100. Pagarlar içe? Yok, su 66'dan kılış. 6 milyon 600. Girmediyiz. Klas kaç açıp olalım? Orta kısapta. 180 çıkar. 180. Numarayı zeytmeyin ki. Telefon numarası. 93'lük. 057. 057. 81. 81. 81. 81. Omad. Hayvanı nasiyeye satmayımız. Kutlu sana olamız. Neç bol akam? 10 milyondan kamı var. Boyları buru 25 yetmege halatta. 1 yaştan öttü mü? 1 yaş atrafı da. Savdası kança buldu akam? Akam da 8 yarımdan. 8 yarımdan savdalaştırıp da lekin vergeni yok. Bana. Qancha bo'ldi, aka? 6 milyon 400. Shvetlar qarang, sal balandroq yuryapti. 6 milyon 400. Sizlar bu qolgan yillaringiz. Bu qolgan yillaringiz. Ha? Qo'yil, qo'yil. Maladis. Ha. Ha. Qancha bo'ldi? Nech pul bo'ldi? 7 ga o'tib bering dedim. 7 ga. Mana opalarimiz ham bu qolgan gapdi. O'zlaring yaxshimi axir? Ayyomlar bilan charchamaysizlar? Voy, vahima. Qancha bo'ldi? 8 milyon. Vahima
25 milyonluk bu. Oldu oldu. Savda kaçça bu yaptı gele? O ne tekke de gitsin. 6 milyon az gene eken bu. Onu işlep durgen de. 6 milyon az gene eken bu. Yakşı. O küçük neler kaçça bu yaptı? Bunu 5 yarım kem var. 5 yarım. Bana zor git. Kaçça bu oldu ki? 11. 11 milyon oldu ki. Gel yok. Ana kichkin to'ylardan, o'zimizda olapar odalardan. Kech bo'lib oldi, aka. Qizil shapkachali ukamiz. O aka, ukam. Kech bo'l. Nimaga bo'ri yeb qo'yadimi? Qizil chapka kiyib oldida, shuning uchun bo'ri yeb qo'ymasin. Brat, bo'ri oldida kelmasin. Qanchaga oldingiz? Qancha? Mashta tarozi bor ekan. Mana chiqib qolsa olamiz. Qancha ketdi? 14 million. Mana bola sigirlarimiz. Bolasi bu qancha? 14 millionga barakasi. Qizil shapkachali ukamiz ketib qoldi yo. Endi bu akamiz keldi. Nech pul bo'ldi? 7 million 600 dedi. Nech puldan aka? 5 million 500 dan. Kami bor. Bu yo'lda turish kerak ekanda o'zi. Xudo xolasa bitta qism qilamiz, mana shu yo'ldagi savdolarni ham ko'rsatamiz. 5.5 dan aytganingiz, savdosi qancha bo'ldi? 5 milyon 200. Hop. Zor mu? Yok. Bunu bu kadar kanak. Hangi şey oldu? Ha? 2 milyon. Klas ne için orası? Hop hop. Klas qancha chiqdi? Aka klas qancha chiqdi? 38 million. Mana bu qamiz klasini asha shapka kiygan akamiz yozyapti. Shu aka olib chiqdi. Nech pul bo'ldi aka? 452. Aka Beshariqdan kelib sizni mashhur qilaman deb yuribman-ku aka. Siz xafa bo'lasiz. Yelda xizmatida yurgan akamiz mana. Sog' bo'ling. Charchamang. 452 kilolik buqamiz qancha ketdi aka? 14.5. 14 million. Bunisi qancha bo'ldi? Eng zo'r joy mana shu yerda ekanmi? Nech pul bo'ldi aka? 12? 17.5. 17.5. Mana bir. Ikkinchisi qaysi? 7? 7 million. Bo'sh-bo'sh kichinalardan olib qo'yaylik. Nech pul bo'lyapti akalar? 4 million kami bor. Mana. Savdosi qancha bo'ldi? 32. Mana. Serobmi sizdan? Serobmi? Nomeringizni aytib qo'ying. Doksan üçlük kodu bilan 268 88 57. Bir joyga necha puldan berib olasiz? 4 milliondan jinni o'tib beramiz. 4 milliondan o'tib beriladi ekan. Sotildimi? Necha pul bo'ldi? 3 million 600. Talg'irimizni bermayapti. Hop hop. Sotildimi? 4 million. 4 million. Gap yo'q ekan. Mana. Kichkin to'ylar. Qancha bo'lyapti? 2.5. 2 million 500. Ishtali savdo bo'lyapti yo. Qaysi savdolar edi?
Kaçı kaldınız? 9 milyon 800. Dur. Hop. Uzakçalarım var aga. Bu kadar mı? Neç milyon getti aga? 5 milyon. Neç milyon oldu? Öp balvan. Kaçı oldu? 51. Bu nasıl kaç oldu? Bu 53. Bu tarafı bunu acınayken. Hop hop. Bu kolları çıkıyor da şöyle diyeyim kurşatayım ki. Yok onu acınayken. Neç buldun mu oldu ki? Cüpü 25 milyon. Cüpü 25. Kısır. Sigırlarımız. Zor. Bana hürmetli abone olmalar. Tor ağzıya çıktı yana. Tez çıkıp tez ötüp git yaptım. Hangi aldınız aka? 11 milyon. Kilosu kaçası aka? 327 kilo. 11 milyonga barakasi bo'ldi. Hurmatli obunachilar, shuning bilan videolarga yakun yasaymiz. Keyingi qismda ko'rishga taklif qilamiz. Unajilarni qo'ylarni bitta qism qilamiz. Xudo xolosa. Ko'rish taklif qilamiz. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling.